Assalomu alaykum, obunachilar, kuzatuvchilar. Shu ko'rib turgan Gentralaringiz 2023-yilda ishlab chiqarilgan, mexanik korobka. Shu mashinani sizlar 20 million bilan minib ketishlaringiz mumkin. 2023-yilda ishlab chiqarilgan mexanika korobka Gentramiz. Mashinamizni ichki holatlari bilan tanishtirib o'taman. Mashinamizga qimmat chexollar, Tesla monitorlar qo'yilgan. Пробег lari 60 ming пробег bo'lgan. 4-поколение metanlari bor. Mashinamizda ko'rib turganlaringizdek qimmat chexollari, Tesla monitorlari bor. Mashinamizga yumshoq balonlar qo'yilgan, поколение metanlari bilan. Mashinamizda tan narxiga keladigan bo'lsak, mashinamizda tan narxi 150 million so'm, краска lari toza. Mashinamizda tan narxiga keladigan bo'lsak, tan narxi aytib o'tganimdek 150 million so'm, avtokreditga 20 million bilan hamma xarajati ichida minib ketasizlar. Manzilimiz Angor tumani, Kapital bank yoni. Qo'shimcha ma'lumotlar uchun nomer qoldiraman. Bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin.